Şunday tam oylar bor ki, ular demokratiyanın muhim mezonu hisoblanadi. Ulardan biri ochiqlikdir. Bu borada dünya mamlakatlari o'rtasidagi ko'rsatkichlarimiz yaxshilanmoqda. O'zbekiston Open Data Inventory ochiq ma'lumotlar reytingida 66 ball bilan 40-o'ringa ko'tarildi. Hozir shu haqda. Açık malumatlar mamlakat fuqarolarining o'zlariga siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy islohotlar bilan tanishib borishi, shaffoflikning ta'minlanishi, korrupsion holatlarning oldini olishda katta ahamiyatga ega. Mamlakatimizda davlat hokimiyati organlarining ochiqligi bo'yicha qilinayotgan ishlar o'z samarasini ko'rsatyapti. Bunda O'zbekistonning xalqaro Open Data Inventory ochiq ma'lumotlar reytingidagi natijalarga nazar tashlash orqali ham amin bo'lish mumkin. Masalan, mamlakatimiz mazkur reytingda 2016-yilda 173 ta mamlakat orasida 168-o'rinda qayd etilgan bo'lsa, hozirda 192 ta davlat ichida 66 ball bilan 40-o'ringa ko'tarildi. 5 yilda 128 pog'ona o'sish. Xalqaro Open Data Watch tashkilotining reytingi 22 ta soha, 2 ta mezon, ya'ni ochiqlik va qamrovlilik darajasi asosida baholanadi. Unda O'zbekiston bank xizmatlari, to'lovlar va aholi soniga oid ma'lumotlar qamrovi. Qolaversa, ochiqlik bo'yicha tashkilot tomonidan qoniqarli deb topilgan. Mamlakatlarga investitsiya kiritilganda, ularni xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlik qilganda, albatta, ijtimoiy iqtisodiy ahvol ko'rsatkichlar zarur bo'ladi. Shunda ushbu reytinglar uchun tayyorlangan ma'lumotlar, ularning sifati asosan mamlakatimizdagi investitsiyaviy jozibadorlik, xalqaro tashkilotlarning bizga mamlakatimizga berilgan reytingini yaxshilashga yordam beradi. Ushbu natijalarga erishish maqsadida biz bir necha xalqaro tashkilotlar, xususan Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining O'zbekistondagi loyihalar koordinatori, Jahon banki kabi tashkilotlar bilan hamkorlik yuritdik. Bundan tashqari statistika agentligi tomonidan statistika portali ishga tushirildi. Hozirgi kunda kelib bunda 2000 ga yaqin ma'lumot to'plamlari mavjud. Shu o'rinda ochiq ma'lumotlar portali qanday ishlaydi? Belgilangan tartibga ko'ra vazirlik idoralar amalga oshirayotgan ishlari va moliyaviy ma'lumotlarni o'z rasmiy saytiga joylaydi. Portal esa rasmiy statistika ma'lumotlar yagona bazasini shakllantiradi. Xalqaro tashkilotlar tomonidan ushbu portal imkoniyatlari ham yuqori baholandi. Mazkur portalning imkoniyatlari keng. Mazkur portalda ham statistika idoralari tomonidan shakllantiriladigan ochiq ma'lumotlar 5 xil formatda foydalanuvchilarga qulay, bepul tarzda e'lon qilib borilmoqda. Mazkur statistika portalining ishga tushirilishi va uning imkoniyatlari ham keyingi yilda Oden reytingi baholanishida O'zbekistonni yanada yuqori ball olishi uchun bir omil bo'lib xizmat qiladi. Statistika portalining ishga tushirilishi va statistika portalidagi imkoniyatlar Open Data Watch xalqaro tashkilot ekspertlari tomonidan ham yuqori baholandi. Nufuzli xalqaro tashkilotlar tomonidan tuziladigan reytinglarda natijalarimizning o'sishi, xorijiy ekspertlarning e'tiroflari, mamlakatimizda demokratik jamiyat qurish yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlarni xolis baholash imkonini beradi.